Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan judayam mazali, baland chiqadigan, yumshoqqina chiqadigan zebra pirogini tayyorlaymiz. Hamma sirlari bilan sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, albatta o'rganib qolasizlar va sizlarni bu uyaltirib qo'ymaydi. Bemalol mehmonlarga va oila a'zolaringizga tayyorlab berishingiz mumkin. Idishimizga 250 gram uy haroratida eritilgan sariyog' solamiz. Uni ustidan 200 gram shakar solib, yaxshilab mikser qilamiz. Mikserni eng balaniga qo'yib 12-15 minut mikser qildim. Yaxshilab mana shunaqa ko'pirguncha, ya'ni quyuq krem bo'lguncha 12-15 minut ko'pirtirasizlar. Mikserlaysizlar. Agar kam bo'lib qolsa, biskvitlar, ya'ni pirogilar uncha o'xshamaydi. Keyin bitta tuxumni solib, bitta solganingizda 40 sekundcha aralashtirasizlar yoki mana shu tuxumi yovib ketguncha aralashtirasizlar. Hammasini baravar so'ramaysizlar. Bitta solganingizda shu 40 sekund aralashtirasizlar. Qo'lingizlar orib ketishi mumkin, lekin pirogilar juda ham zo'r chiqadi. Keyin yana bir narsa, bitta solganingizda tuxuminglarni mikseringlar eng pastida bo'lsin. Tezida aralashtirmanglar. Tuxumni o'sha sola boshlaganingizda eng pastiga qo'yib, sekin aralashtirasizlar 40 sekunddan. Mana men hozir yana aralashtirib ko'ryapman. Tuxumlari erib ketdimi, yo'qmi deb. Men uchun qanaqadir tuxumlari bilindi. Yana bir marta mikserni eng pastida 40 sekund mikser qilib oldim. Mana tekshirib ko'ryapman, yana tuxumlar yaxshilab ko'pirib erib ketgan bo'lishi kerak. Keyin bitta kichkina qoshiqda vanilya sovordim. Xohlasangiz solmasangiz ham bo'ladi. Mana endi un qo'shamiz. Menda 260 gram unni sekin bitta qoshiqlab sovaman va mikseringlarni eng pastida aralashtirasizlar. Balanida emas, sekinida sekin aralashtirasizlar. Ozgina qo'shasizlar. Qaytadan aytayapman, chunki pirogilar o'xshab chiqishi uchun. Bir xillarida hammasini sovoramiz-da, nimadirimiz o'xshamay qolsa, nimaga o'xshamadi deb yuramiz. Hammasini o'lchab solsanglar, duxovkada ham baland pastini to'g'ri qo'ysanglar, pirogilar yo biskvitlar zo'r chiqadi. Mana endi bitta qoshiqda, kichkina qoshiqda pishiriq kukuni sovordim, yana bitta mikser qilib aralashtirib yubordim. Mana endi sutga keldi. Sutni 80 gram sut soldim. Uy haroratida bo'ladi sut ham. Ozginadan mikseringlarni ham balandlashtirmaysizlar, eng pastida mikser qilasizlar. Hamma narsa uy haroratida bo'ladi. Tuxum ham, sut ham, hamma narsa, sariyog' ham. Shunda bu pirogimiz ishib zo'r, ichlari zo'r bo'lib chiqadi. Mana hammasini men mikser qilib oldim. Men sut solganimdan keyin rovna mikserni 2 minut qildim eng pastida. Mana bu ko'rinishi shunaqa krem sifatida bo'lib qoladi. Unaqa suyuq emas, quyuq emas. Ko'rinishi mana shunaqa bo'lishi kerak. Kremimiz tayyor. Bularni endi ikkiga ajratib olamiz. Yarmini boshqa idishga olamiz. Chunki yarmi shokoladli bo'lishi kerak, ya'ni biz kakao qo'shamiz. Shuning uchun yarmini u yoqqa, yarmini bu yoqqa, rovna yarim qilinglar, kam ko'p bo'lib qolmasin. Menda endi o'lchaydigan yo'q, taxminan o'zim bilaman, chunki bu pirogni men ko'p qilib turaman. Bu zebra pirogini ko'p usullari bor, lekin bu juda ham zo'r chiqadigan usullaridan biri. Mana endi ikkita katta qoshiqda kakao sovoramiz. Yaxshilab aralashtirasizlar. Agar kakao solganingizdan keyin bu biskvitimizning kremi quyuq bo'lib qolsa, sut sovorsanglar bo'ladi. Men bilib qoldim, lekin orada sut sovordim. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana listinglarni yog'lab olib, keyin ustidan zarqog'ozmi, shunaqa oqidanmi qo'yib olasizlar. Keyin ketma-ketlikda shokoladli krem, vanilli kremni qo'yib chiqasizlar. Mana ko'rasizlarmi? Men shundan sezib qoldim-da. Qorasi, ya'ni shokoladli kremimiz menga quyuqroq tuyuldi. Shuning uchun 10 gram sut sovordim. Uy haroratida bo'lgan sutdan sovordim. Mana ketma-ketlikda zebra bo'lib chiqishi uchun shunaqa qilib solib chiqasizlar. Sekin-sekinlik bilan solsanglar, o'zi hamma yoqqa tarqab
tushadi. Men endi shoshayotgandim, tez qilib tashladim. Lekin vaqtingiz ko'p bo'lsa, sekin qilib bemalol qilsanglar juda ham zo'r, chiroyli bo'lib chiqadi piroginglar. Bu pirogni men sizlarga eng yaxshisini beryapman, chunki buni mazasi ham zo'r bo'ladi, ham balandligi zo'r chiqadi, ichlari ham yumshoq bo'ladi. Mazza qilib yeysizlar-da, oila a'zolaringizga ham bemalol uyalmasdan qilib bersanglar bo'ladi, chunki bu pirog retsepti sizlarni uyaltirib qo'ymaydi. Mana xohlasanglar ustini mana shunaqa qilib gul qilib olasizlar. Men gul qilyapman. Shunaqa qilsanglar chiroyli chiqadi. Xohlasanglar ustiga hech nima qilmasanglar ham bo'ladi, yo nimadir yong'oqmi, nimadir sepib yuborsanglar bo'ladi. Menga gul qilish yoqqani uchun mana shunday qilib gul qilib oldim. 160 gradusda isib turgan duxovkaga sizlar buni tepasiga emasda, duxovkani pastrog'iga qo'yasizlar. 50-60 minutlarda pishib chiqishi kerak. Menda 60 minutda pishib chiqdi, baland bo'lib, zo'r bo'lib chiqadi. Eng tepasiga qo'yib yuborsanglar, mana shu ustilari yomon ishib, yorilib ketadi. Mana meniki normalniy ko'rinishi shunaqa bo'lishi kerak. Endi ko'rinishi bunaqa, bundan ham zo'r chiroyli chiqishi mumkin sizlarda, chunki men shoshib qildim. Gul bo'lib, zo'r bo'lib chiqadi o'zi. Mana men tekshirib ko'rdim. Keyin 30 minut kutasizlar. Mana bu listdan olmaysizlar. 30 minutdan keyin sovigandan keyin mana listdan olasizlar. Hech qayerga yopishib qolmaydi. Bemalol qolipinglardan chiqib beradi. Endi buni likopchaga qo'yib olamiz. Dasturxonga chiroyli qilib tortsanglar bo'ladi. Buni ustiga xohlasanglar sahrning pudra yoki shokolad qo'yib olsanglar bo'ladi. Suyultirib shokoladni xohlagan narsalarni qo'ysanglar bo'ladi. Menga o'zi yoqadi. O'zi quruq bo'lsa ham juda ham mazali, yumshoqqina bo'ladi. Og'zingizda erib ketadi. Ko'pchilik zebra pirogini qiladi, lekin hammaning retsepti har xil bo'ladi. Zebra pirogga har xil retseptlari bor. Men sizlarga eng yaxshisini bilan bo'lishdim. Va'da qilganimdek bir obunachimizga so'ragandilar. Ular uchun men tayyorlab ko'rsatdim. Va sizlarni ham bunaqa pirog tayyorlab ko'rishlarini xohlayman. Kam xarj, unaqa ko'p narsa ketmaydi. Sizlarga albatta yoqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Bolajonlaringizga ham qilib beringlar. Mana ko'rdinglarmi ko'rinishini? Shunaqa zo'r bo'ladi, og'zingizda erib ketadi, yumshoqqina bo'ladi. Yana qilsanglar, yeginglar yana keyaveradi. Meni eng yaxshi ko'rgan zebra piroglaridan biri. Sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlardan men yana like va kommentariy kutib qolaman va bundan-da zo'r retseptlar kutib qolinglar mendan. Keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr deb qolaman.